Zarli organizmimizda kechayotgan jarayonlar. Nima uchun tana harorati issiq ko'tariladi? Nima sababdan kerak bu organizmga? Mana oddiy narsada ko'radigan bo'lsa, mana bu issiq suvga biz furatsin tabletkasini solganmiz. Mana o'sha sarg'ayish bor. Xuddi shunaqa furatsin tabletkasini bir vaqt o'zida sovuq suvga soldim. Bu yerda kimyoviy jarayonlar bunga nisbatan issiq suvga nisbatan sekinroq kechyapti. Bu erish jarayoni, xo'p, fizikada biz bilamiz, ya'ni kimyo bo'lardi qachonki buni shakli o'zgarsa, bu shakli o'zgarmadi, faqat eriyapti. Endi qanchalik suv issiq bo'lsa, bundagi suv molekulalari shunchalik ko'p harakat qiladi. Harakat ortib boradi. Har bir ortgan gradusiga nisbatan harakat nisbiy ravishda ortib boradi. Endi xuddi shu jarayonda bizani organizmimizda kechadi. Mana hozir bu yorqin eksperiment mana ko'rinib turibdi. Ya'ni furatsin tabletkasini erish jarayonida qanchalik suv issiq bo'lsa, bu shunchalik tez eriydi. Mana sovuq suv ikkalasi baravar solingan, lekin sovuq suv deganda chayqatganimiz bilan u darajada erimayapti. Xuddi shu jarayon ham organizmni himoya funksiyasida muhim ahamiyat kasb etadi. Ya'ni har bir 0.5 gradusga organizm ning tana harorati ko'tarilganda oshqozon ichki traktining peristaltikasi 2 barobar pasayadi. Adabiyotlarda keltirilgan ma'lumotlarga qaraganda 2 barobar ham, no modda almashinuvi ham 2 barobar ortib boradi. Bu degani nima? Ya'ni organizmimizda shuncha himoya funksiyasi, shuncha immunitetga kerakli bo'lgan moddalarning ishlab chiqarilishi ortib boradi. Organizm energiya sarflaydi. Ya'ni gipertermiya tana haroratini oshirish bilan o'zini o'sha virusdanmi, bakteriyadanmi himoyalashga o'tadi. Endi tana harorat 38.5 gacha bo'lgan holatda bu organizm uchun xavfli emas. Agar shu bola yosh bolada qachondir sudurga bo'lmagan bo'lsa, tutqanoq bo'lmagan bo'lsa, bu xavfli emas. 38.5 gacha hozirgi yangi adabiyotlarda tana haroratini tushirmaslikni ma'qul ko'rishadi, chunki organizmda immun tizimi shakllanayotgan bo'ladi. Bizda yarim beldan chopib qo'yamiz. Hosil bo'layotgan immunitetda va antibiotik berishimizga sabab bo'lib qoladi. Yevropa va Amerika adabiyotlarida keltirilishicha 3 sutkadan beriladi. Bizada o'sha 1 sutkadan o'z holimizcha boshlaymiz. Antibiotik berish uchun asos qon analizlari bo'lishi kerak, juda bo'lmasa bak passiv mayli. Bu ham bir zarur, lekin hozirgi kunda sal qimmatroq narsa. Salomat.